Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Ustuniy kanali. Do'stlar, bu galgi video roligimizda biz sizlarga Cobalt avtomobiliga Tesla magnetofonni o'rnatishni ko'rsatamiz. Bu avtomobilimiz yangi, 2022-yil chiqqan o'sha audio magnetofonsi chiqqan Cobaltlardan hisoblanadi. Mana o'rnini ko'ryapsizlar, hech qanaqa magnetofoni chiqmagan, rodnoy magnetofon yo'q. Biz bunga hozir mana bu sizlar tasvirda ko'rib turgan Tesla monitorimizni ustanovka qilamiz. Buni orqa kamerasi ham bor. Orqa kamerasini birgalikda ustanovka qilinadi bu narsa. Buni qanaqa o'rnatilishini, ishlash jarayonlarini, zadniy kameralar ustanovkasini va video obzorlarini hammasini sizlarga to'liq ko'rsatib, tushuntirib beramiz. Marhamat, video roligimizni ko'rib tomosha qiling. Video roligimiz sizga ma'qul kelsa, kanalimizga obuna bo'lib, videomizga like bosib qo'yishni unutmang. Mana magnetofonni hozir joyini ochib oldik va Tesla monitorimizni mana center zamo knopkasi, avariyani knopkalari va yondagi airbag ogohlantiruvchi kontrolnilarni xotir qo'yganmiz hammasini va bu yerda mana skripkalar turibdi. Skripkalarni joy-joyiga qo'yib olingan. To'talasi ham hammasi joyida. Bu planshetimiz hozir tayyor, ya'ni ustanovkaga tayyor desak ham bo'laveradi. Endi sizlarga ustanovka jarayonini ko'rsatamiz. Hozir bu yerda do'stlar mana o'zini rodnoy kabellarini mana prixvatga qilib qo'ygan mana. O'sha salonda o'zida, zavodda o'zida qilingan. Nexikini nimasiga o'xshatib o'xshagan shteker ekan, mana ko'ryapsizlar. Nexikini magnetofonlari shunda tushadigan shteker ekan. Ya'ni Kitoy magnetofonlarga tayyorlab qo'ygan bu narsani. Biz hozir buni simlarni olamizda, bitta-bitta ulab joy-joyiga qo'yamiz. Keyin sizlarga qolgan jarayonni ko'rsatib, tushuntirib o'tamiz do'stlar. Tesla monitorimiz ustanovkasi bo'ldi, ya'ni avtomobilimizga o'rnatib qo'ydik. Sizlarga qanaqa ulanadi, qayerga nima qo'yiladi, fleshkalar qayerga chiqariladi, hammasini ko'rsatib, tushuntirib o'tdik do'stlar. Endi zadniy kameramizni ham ko'rsatamiz va qanaqa qilib o'rnatilganini ko'rsatamiz sizlarga. Hozir mana avtomobilimiz yurib turibdi. Endi korobka avtomat, zadniyga uramiz mana. Zadniyga urganingizda bu nima bo'lyapti turgan taqdirda ham klip ko'rasizmi, radio, bluetooth nima bo'lyapti turgan bo'lsa ham sizlarga orqani ko'rsatishga o'tadi. Skordan chiqarsangiz, bu yana eski holatiga qaytadi. Endi kolonkalarni bitta ko'rsatamiz sizlarga hozir. Narsani faqat magnetofoni chiqmagan ekan xolos, atak kolonkalari hamma narsasi bor. Qolgan shu 4 ta eshikda ham kolonkalari bor. Bu yerda mana menyulari. Buni atak ishlatadiganlar o'zi ancha yaxshi tushunishadi. Telefoningizdagi bo'lgan hamma programmalari bor. Hamma narsasi, YouTube deysizmi, boshqami, Bluetoothmi, bir navigatsion tizimlar, Play Market, hamma narsasi bor do'stlar. Endi buni sizlarga hozir zadniy kamerasini ko'rsatamiz, qayerga o'rnatilganini. Bunga o'sha chiqib ketmaydiganini o'rnatib qo'yganmiz, va agar bo'lmasam nima desa bo'ladi, haliga yulib olib ketib qolyapti ko'pchilik, mana. Kamerani shundan qo'ysalaring bezapasli bo'lar, bo'lmasam haliga yulib olib ketib qoladi ko'pchilik. Patsavka bilan qotirlaydiganini ko'chirib olyapti ko'pchilik do'stlar. Sizlarga qanaqa ustanovka qilinish jarayonlarini ko'rsatdik kamerasi bilan birgalikda. Shu. Agar sizlarda ham shunaqa narsa qo'ymoqchi bo'lsalaring, o'zlaring uy sharoitida qo'yib olsalaring bo'laveradi. E'tiborlaring uchun katta rahmat do'stlar. Sog' bo'linglar. Salomat bo'ling.